Kaleskalar narxlari 775 770 000 so'm. Kreditga 12 oyga 1 yilgacha kredit olishingiz mumkin. 1 yillik, 6 oy, 3 oyliklar bor. Bu kaleskamiz narxi 965 000 so'm. 1 yilga kreditga 170 000 so'm, 6 oyga 187 000 so'm, 3 oyga 348 000 so'mni olishingiz mumkin. Bu kalaskaning narxi 835 ming so'm. Tashlanadi, bu yog'i yotadi. O'zim ko'rayapman sizga. Narxi 835 ming so'm. Aka shu yerda ishlaysizmi? Men yo'q, men yaqinda kalaska olgandim. Asimtin narxlarini ko'rdim. Kalaskan narxi 660 ming so'm, 660 ming so'm. Naqd pulga. Bu letni kalaskalarimiz 385 ming so'm. Narxi 1 million 455 ming so'm naqd pulga. Amalizatorlari bilan bo'lgan mana. Hech qanday bolaga o'ydin chuqurlar bilinmaydi. Mana amalizatorlik. Sakrab-sakrab ketaveradi. Bunda ham bor. Narxi 1 million 190 ming so'm. Bu kalaskamizning narxi 860 ming so'm. Mana bu yerda setkalari bor. Yapıladı yostıkçası. Ben torumuz ezilgen. Buning narxi 835 ming so'm. Dastavka qilib uyingizgacha yetkazib beriladi. Dastavkalar Shahxon shahri bo'yicha bezplatni. Ekran ostidagi telefon nomerlarga murojaat qiling. Barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. 965 ming so'm. Magazin manzili Shahrixon shahri Karzinganing 1-etaji Ozodbek savdo markazi. Bir million 190 ming so'm. Buning narxi 530 ming so'm.
Kalaskamız juda ham chiroyli qipchan ishlab chiqarilgan. Bu undan da ham qipchan. Kechki sayr uchun juda ham mos keladi. Narxi 660 ming so'm. Kechki sayrlarga chiqib aylanib kelaveradi. Bu 835 ming so'm. 835 ming so'm kalaskaning narxi. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda video yoqqan bo'lsa like bosib bizning kanalda qolishni unutmang.